assalomu alaykum qadrli tele tomoshabinlar, assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar bir oz oldin biroz xavotirli lekin totli g'alabani kuzatib bordik o'zbekiston terma jamoasi qirg'iz respublikasiga qarshi bahs olib bordi va uchu bir hisobida g'alabani qo'lga kiritdi agar mana shu o'yinda comeback bo'lmaganida biz birinchi bo'lib gol urganimizda va yakunda g'alabani tantana qilganimizda oddiy uchrashuvlardan biri bo'lib tarixdan joy olardi lekin derbilar oson o'tmaydi va bugungi g'alabaning toti ham qiymati ham aynan kombek bo'lganida menimcha aynan mana shu o'yin haqida suhbatlashish uchun bevosita o'yinda sharhlovchi sifatida faoliyat yuritgan orif tolipovni shuningdek bevosita bizning uh, translyatsiyalarimizda rejissyor sifatida faoliyat olib boradigan xurshid mirzaahmedovni uh, kichik dasturimizga taklif etdik <laughs> ikki xil rakursdan ya'ni sharlovchi pozitsiyasidan va rejissyor pozitsiyasidan o'yin haqida suhbatlashamiz va sizga ma'lumotlar berishni maqsad qilganmiz mana hozir ijtimoiy tarmoq sekin kuzatib boshladim ba'zilar yozishyapti masalan to'g'ri hamma eмоцияda qirg'iziston terma jamoasiga gol o'tkazib yubori boshladik lekin qirg'iziston ancha tartibli o'yin ko'rsatganini murabbiyi kristin himoyani yaxshi yo'lga qo'yganini e'tirof etish kerak bejiz emas masalan xalqaro maydonda ham sekin asta osiyo miqyosida o'zini ko'rsatishni boshladi biroq murabbiyni o'zgarishlari hammasini o'zgartirdi o'sha omonovni maydonga tushirgan endi o'yin haqida gapirsamda sharhku mayli yozdik hali yana yozamiz ham boshqa endigina chiqdim bir narsa deyish qiyin o'yin ma'nosida shu murabbiyimiz ikkinchi taymda azizbek omonovni maydonga tushirgani keyin sergeyevni maydonga tushirgani muhammad kasb balki u boshida xato qilib keyin xatosini to'g'irlagandir buni ham ko'rib chiqish kerak himoyamizda nuqsonlar bor buni hamma ko'rib turibdi lekin yaxshi kayfiyatda boshlaganimiz zo'r bo'ldi baribir shu kerak edi ya'ni bu musobaqa o'zi kayfiyatni ko'tarish uchun ruhiyatni ko'tarish uchun birlamchi menimcha tarkibni aniqlab olish murabbiylar uchun ammo o'zbekiston futbol muxlislari uchun birinchi navbatda kayfiyat uchun bayram turniriku bu har holda xurshed bevosita sizning kasbingizga qarab shundan kelib chiqib savol beraman odatda u qadar sezilmaydi ya'ni kadr ortida bevosita pultda ishlaysizlar bu gal davlat tadbirlariga ko'chma televiion stansiyalar jalb etilganligi uchun nisbatan kamroq kamerali texnikadan foydalandik umuman transyatsiya jihatidan qanday o'tdi murakkablik qanday bo'ldi sizga yoqdimi o'yin va namoyish avvalambor bugungi g'alaba bilan barchani tabriklayman bugun o'yin yomon o'tmadi bugun termiz jamoamiz qiyin o'yin da. oxir g'alabaga <laughs> <laughs> erishishdi <laughs> endi translyatsiya haqida gapiradigan bo'lsam translyatsiya yomon bo'lmadi bugun ushbu uchrashuvni biza uh, namangan shahridan bevosita jonli efirda ko'rsatdik uh, ayrim sabablarga ko'ra ushbu uchrashuvni biza uh, mobil uh, ptes orqali efirga berdik sabablari uh, katta pteslarimiz o'sha ko'p kamerali katta ptslarmz davlat tadbirlari uchun syomkaga <laughs> chiqib ketgan edi biza vaziyatdan endi chiqish uchun o'sha kichkina mobil ptes bilan ushbu uchrashuvni o'tkazdik xurshid bevosita translyatsiya jarayonida stadionning ham ahamiyati juda yuqori yurtimizdagi stadionlar orasida namangandagi arena translyatsiya jihatidan qanchalik qulay komfortli va bu efir sifatiga ham ta'sir o'tkazadimi stadiondagi atmosfera ham bugun yaxshi bo'ldi vodiy taraflarda futbolga qiziqish juda yam katta o'zi translyatsiyalarni faqat toshkentda emas shu viloyatlarda o'tkazish ham bir tomondan yaxshi bir tomondan translyatsiya uchun sifatimizni ham yaxshilab olamiz ko'rib chiqamiz nima kamchiliklar bor u yerda stadiondagi kamchiliklarni mana yaqinda to'g'riladik xudo xohlasa maqsadimiz translyatsiya sifatini oshirish bugungi translyatsiyada ishlagan barcha ijodiy va texnik gruppamizga alohida rahmat aytmoqchiman qadrli do'stlar e, bevosita o'yin haqida va bo'lajak uchrashuv haqida e, ikki xil rakursdan sizga ma'lumot berishga intildik oldinda yigirma to'qqizinchi mart kuni navruz kapda uchinchi o'rin uchun va final uchrashuvi bor albatta kuzatib borasiz chunki o'zbekiston e, finalda ugandaga qarshi o'ynaydi mana shu uchrashuvda ham vakillarimizga omad tilaymiz o'ylaymizki bu uchrashuvda bizni u qadar xavotirga solmay vakillarimiz kombek qilmasin lekin chiroyli g'alabani qo'lga kiritsin xullas 29 to'qqizinchi mart o'n to'qqizu nol nol sport telekanali katta ijodiy guruh mana shu uchrashuvga tayyorgarlik ko'radi sizning xizmatingizda bo'lamiz ko'rishguncha